Nega qo'ng'iroq qilmading? Nahotki o'sha xatdan bo'lak tuzukroq izohga loyiq bo'lmasam? Qo'ng'iroq qilmasliging mumkinmidi? Nega vaziyatni o'zgartirish uchun menga imkon bermading? Shunga loyiq emasmidim? Nahotki buni o'ylab ko'rmading? Nachora. Nachora. Shunday munosabatga loyiq deb o'yladingmi? Nega? Nega? Jur'at qilolmadim. Tushuntir, nega jur'at qila olmading? Quloq sol, Jon. Nega? Chunki jur'at Menga qila javob olmadim. ber. Ha, jur'at qila olmadim. Ovozingni eshitsam bas, qarorimni o'zgartirardim. Shuni eshitmoqchimiding? Shuni eshitish uchun kelganmiding? Faqat senga yomon bo'ldi deb o'yladingmi? Mengachi? Menga bu yerda sensiz qanchalar og'ir bo'ldi. Urinmagan deb o'ylaysanmi? 100 martalab go'shakni oldim. Telefon raqamini terdim. Menga bu yerda turib, senga shularni aytish oson deb o'ylayapsanmi?